Assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugungi video roligimiz esa telefon orqali sarmoyasiz mining qilib, rubl valyutasini ishlashni ko'rsatib o'taman. Chiqarib olish turlari ham juda ham ko'p hisoblanadi. Barcha kashloklarga chiqarib olishingiz mumkin. Birinchi navbatda shu sayt to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Hozirda esa shu sayt foydalanuvchilar soni esa 277841 kishini tashkil qiladi. 24 soat ichida ro'yxatdan o'tgan insonlar sonini ko'rishimiz mumkin, ya'ni 256 kishi ro'yxatdan o'tgan. Hozirda esa 156 kishi onlayn shu proyektdan foydalanayotganligini ko'rishimiz mumkin va chiqarib olingan mablag'lar sonini ham ko'rishimiz mumkin. Ko'rsatib qo'yilgan barcha ma'lumotlarini to'g'ridan-to'g'ri o'qib tanishishingiz mumkin. To'langan mablag'lar ham juda ham katta hisoblanadi va fondda esa shuncha mablag' mavjud. Hozirda esa boshlash uchun quyidagi yo'riqnomalar ko'rsatib o'tilgan. Chiqarib olish summasi 2 rublni tashkil qiladi, ya'ni 2 rubl ishlaganingizdan so'ngra to'g'ridan-to'g'ri chiqarib olishingiz mumkin. Bu yerda esa hisoblash kalkulyatori ham mavjud, ya'ni siz qo'shimcha tezliklarni sotib oladigan bo'lsangiz, shuncha daromad topishingiz mumkinligi ham ko'rsatib o'tilgan. Hisoblab ko'rishingiz mumkin, ya'ni kuniga shuncha monet beradi. Va boshqa bo'limlari ham ko'rsatib o'tilgan. Shuningdek, kuniga shuncha foizda daromad tushadi va siz sotib olgan o'sha tezliklar 60 kun ichida sizga xizmat ko'rsatib beradi. Endi esa sayt manzilini video opsiyasidan topishingiz mumkin. Endi esa ro'yxatdan o'tib olamiz. Buning uchun mana bu tugmani tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerda boshqa qo'shimcha ma'lumotlar ham ko'rsatib o'tilgan. Bu yerdan zaregistratsiya tugmasini tanlaymiz, ya'ni ro'yxatdan o'tib olamiz. Endi esa o'sha ro'yxatdan o'tish mumkin bo'lgan ijtimoiy tarmoqlar ko'rsatib o'tilgan. Qaysi biri sizda mavjud bo'lsa, shuni tanlab ro'yxatdan o'tib olishingiz mumkin. Birinchisini tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra to'g'ridan-to'g'ri VKontakt bo'limi orqali ro'yxatdan o'tasiz. Bu o'zi avtomatik tarzda faollashadi va shu akkaunt orqali yana o'zingizning ish joyingizga kirib olishingiz mumkin. Kirib olganimizdan so'ngra quyidagi oyna hosil bo'ladi. Bu yerda esa ko'rsatib o'tmoqda tezligini, qancha bo'layotganligini, shuningdek yuqoridagi bo'limni faollashtirish uchun pastga tushamiz. Tushganimizdan so'ngra mana bu yerda zapustit tugmasi bor, shuni tanlab ishga tushirib olishimiz mumkin, ya'ni 24 soat ichida ishlaydi va yana bir bor start tugmasini tanlab tushirib olishingiz mumkin. Endi esa bu yerda ko'rib turganingizdek mining qilib davom etmoqda. Shuningdek shu yerda ishlagan mablag'larni siz to'g'ridan-to'g'ri rublga aylantirib chiqarib olishingiz mumkin. Shu tugmani tanlasak to'g'ridan-to'g'ri rublga aylanib hisobimizga kelib tushadi. Mana bu yerda asosiy balans ko'rsatib o'tilgan. Pastga tushamiz. Hozirda esa aksiya ketmoqda, ya'ni shu tezlikni ko'paytirishingiz mumkin va qo'shimcha mablag' ishlashingiz imkoniyati mavjud hisoblanadi va 30% badarka ko'rsatib o'tilgan. Buning uchun Wallet Scores bo'limini tanlaymiz, ya'ni qancha skorsi tez bo'lsa, shuncha ko'proq mining qilib, ko'proq mablag' ishlash imkoniyatini sizga yaratib beradi. Bu yerda esa ko'rsatib o'tilgan vaqt ketmoqda, ya'ni 40 soatdan so'ngra bu aksiya tugaydi. Agarda siz 1000 rubl qo'yadigan bo'lsangiz, 10%, 3000 qo'yadigan bo'lsangiz, 15% qo'shimcha bonuslarga ega bo'lishingiz mumkin. Pastda esa hisoblab ko'rsatib o'tilgan, bularni ham o'qib tanishishimiz mumkin. Ya'ni 250 monet kuniga berish kerakligi, oyiga va yiliga ko'rsatib o'tilgan, ya'ni 6 oy davomida xizmat ko'rsatish mumkinligi. Va barcha o'sha hisoblab ko'rsatilgan ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin. Jami qancha ishlab beradi va qancha daromad topish mumkin. Ya'ni bu yerga siz sotib olmoqchi bo'lgan summani yozishingiz kerak. Ya'ni bu yerda eng kami 150 rublni tashkil qiladi. Bu yerda esa shuncha scores berishini ko'rsatmoqda. Sekundiga shuncha scores orqali ishlashda davom etadi. Sotib olish uchun mana bu tugmani tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra hisobni to'ldirish kerak bo'lgan bir qancha kashlok manzillarini bizga ko'rsatadi. Qaysi bir kashlok sizda mavjud bo'lsa, shu kashlok orqali to'ldirishingiz mumkin. Deyarli juda ham ko'p kashloklar ro'yxati ko'rsatib o'tilgan. Kiwi, Payeer, Yandex, Visa, Bitcoin bir qancha valyutalar orqali ham to'ldirishingiz mumkin va telefon sim kartalardan foydalanishingiz mumkin hisoblanadi. Endi esa yuqorida nastroyka bo'limi joylashgan. Mana bu bo'limni bosganingizdan so'ngra to'g'ridan-to'g'ri nastroyka bo'limiga olib boradi. Bu yerda esa asosiy sahifani ko'rishimiz mumkin. Hozir mining bo'layotgan va sotib olish tezliklari va vazifa bo'limi bor. Shu vazifalar bo'limi orqali siz to'g'ridan-to'g'ri qo'shimcha vazifalar bajarib, tezligini tezlashtirishingiz mumkin. Bu yerda ko'rsatib qo'yilgan, ya'ni shuncha tezligi tezlashadi va qilishingiz kerak bo'lgan vazifalar ham ko'rsatib o'tilgan. Ya'ni shu
proyektdan ro'yxatdan o'tasiz, mana bu tugma orqali va qo'shimcha shuncha tezlikka ega bo'lishingiz mumkin. Deyarli vazifalari juda ham ko'p hisoblanadi. Qaysi bir vazifa sizga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, shuni bajarib, qo'shimcha tezlik olib, ko'proq ishlashingiz mumkin. So'ngra bu yerda mablag' chiqarish olish tugmasi joylashgan yoki mana bu tugmani ham tanlab, to'g'ridan-to'g'ri shu bo'limga kirishimiz mumkin. Tanladik. Tanlaganimizdan so'ngra quyidagi bo'limlarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda esa qaysi kashyovka chiqarmoqchi bo'lsangiz, shuni tanlaymiz. Misol tariqasida payerni tanlab ko'rsatib o'taman. Tanlaganimizdan so'ngra bu yerga kashyov manzilini yozamiz va chiqarmoqchi bo'lgan summani yozishimiz kerak, ya'ni eng kami 2 rublni tashkil etadi. So'ngra boshqa bo'limlarni ko'rishimiz mumkin. Hamkorlik bo'limi bor, boshqalarni taklif qilib ishlashingiz mumkin. Bu yerda esa chiqarib olingan barcha amaliyotlarni ko'rishimiz mumkin, ya'ni kim oxirgi marta o'sha mablag' chiqarib olgan yoki o'zingiz chiqarib olgan ma'lumotni bu yerda aks etishni boshlaydi. Shuningdek, bu yerda yordam, savollarga javoblar va profildan chiqishingiz mumkin. Endi esa asosiy sahifaga qaytamiz. Qaytganimizdan so'ngra bu yerda doimiy ravishda chiqarib borilayotgan natijalarni kuzatishimiz mumkin. Eng pastga tushishda davom etamiz. Bu yerda esa eng oxirgi marta chiqarib olingan bo'limlarni ko'rishimiz mumkin, ya'ni 2 minut avval 6 rubl 49 kopeyka chiqarib olingan, bu yerda ko'rishingiz mumkin, ya'ni 230 rubl ham chiqarib olingan. So'ngra eng oxiri ro'yxatdan o'tgan insonlar sonini ham bu yerdan ko'rishimiz mumkin hisoblanadi va boshqa ma'lumotlarni to'g'ridan-to'g'ri kuzatib borishingiz mumkin. Shuningdek, asosiy shu sahifaga birinchi marta kirganingizdan so'ngra ekranda quyidagi bo'lim hosil bo'ladi, ya'ni o'zini VKontakt guruhpasiga a'zo bo'lib, yana qo'shimcha tezlik olib ishlashingiz mumkin. Vaqt yakunlanmoqda, ya'ni 39 soatdan so'ngra aksiya tugaydi. Foydalanib qolishingiz ham mumkin, ya'ni o'sha tezlikni sotib olib yanada ko'proq mablag' ishlash uchun. Videorolikimiz shundan iborat edi. Videorolik sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang va like ni bosing. Videorolik to'g'risidagi savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyda yozib qoldiring va shuningdek mablag' ishlash to'g'risidagi eng yangi va eng so'nggi ma'lumotlarni siz faqatgina bizni Telegram kanalimizga obuna bo'lganingizdagina doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin. Birinchi Telegramda, so'ngra boshqa ijtimoiy tarmoqlarda chiqishni boshlaydi. Keyingi videolargacha sog'omon bo'ling.